Sport bilan shug'ullanish insonni qaritmaydi. Bugun yoshlarga o'rnak bo'lish uchun kelgan narpaylik 80 yoshlik Qudrat Eshnazarov shijoati bunga misol bo'la oladi. Keksa Otaxon yangi nafas ommaviy yugurish musobaqasining eng keksa ishtirokchisi. U birinchilardan bo'lib ro'yxatdan o'tgan. Men yoshlarim bari hasati yashayayim. Yugiraman, ish shug'ullanaman. Sport bo'yicha vilik bilan hamma yerlarga borganman. Nurotaga borib keldim, Buxoroga borib keldim. Samarqandga kelib ketganman. Bir kunda kelib ketganman shirga. Kam bo'lmaydi. Men 80ga kiryapman. Sakrayapman. Samarqanddagi Buyuk Ipak yo'li xalqaro turizm markazi erta tongdan o'z sog'lig'i uchun befarq bo'lmagan katta-yu kichik sport ixlosmandlari bilan gavjum bo'ldi. Unda viloyat oliy ta'lim muassasalari, harbiylar, sportchi yoshlar, huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari, nuroniylar ishtirok etdi. Ertalab turdum, oila a'zomda mana farzandlarni ham hammasini olib keldim. Chunki bu marafon bizaga juda katta foydasi bor, chunki sog'liqqa. Ota-onalarda o'zida tashabbus bo'lish kerak, bolalarga motivatsiya berishimiz kerak. Shundagina bolalar bizlardan ko'rib o'rnak oladi deb o'ylayman. 13 yil oldin avtohalokatda ikki oyog'idan ajralgan pastdarg'omlik Umar Shodiyev sport orqali barcha og'riqlarni yengganini aytdi. Bugun imkoniyati cheklanganligi unga to'siq bo'la olmaydi. Koniyatim cheklanganligini esimdan ham chiqarib qo'yganman. Sog'lom odamday o'zim his qilaman shu. 5 kunlar oldin televizorda ko'rdim, shu kuni marafon bo'ladi deb tayyorgarlik ko'rib keldim-da bugun tong sahardan. Mamlakatimizning eng ulug' eng aziz bayrami munosabati bilan tashkil etilgan ushbu sport musobaqasida turli yoshdagi havaskor va professional sportchilar, qolaversa, sog'lom turmush tarzi ixlosmandlari birdek faollik ko'rsatdi. Yangi nafas ommaviy yugurish musobaqasining yildan-yilga qamrovi kengaymoqda. Bu gal marafonda 10 mingga yaqin talabgorlar ro'yxatdan o'tgan deydi tashkilotchilar. Chekka-chekka qishloqlarimizdan keksa, yoshi katta ishtirokchilar ham bugun ishtirok etyapti. Mana Narpaydan, qo'shni G'allarol tumanidan ham bugun aynan Samarqandda bo'ladigan ushbu marafonda ishtirok etish istagini bildirib ishtirokchilar kelgan. Bugun mana shu ishtirokchilarimiz o'zini yana bir marta marafonda ishtirok etib, salomatligini sinab ko'rib, salomatligini mustahkamlab oladi. 4 kilometrlik masofaning start chizig'ida saf tortgan minglab ishtirokchilar. Ularning barchasining maqsadi bitta. U ham bo'lsa, g'oliblik. Bu galgi marafonda sog'lom insonlar qatori imkoniyati cheklangan fuqarolar ham ishtirok etishdi. Garchi ularning imkoniyati cheklangan bo'lsa-da, sog'lom odamlar bilan bir qatorda mara chizig'ini bosib o'tishdi. Musobaqa oxirida g'oliblarga diplom va esdalik sovg'alari topshirildi. Lavhamiz qahramonlari narpaylik 80 yoshli Qudrat Eshnazarov hamda Umar Shodiyevlar marafonning eng faol ishtirokchisi deb topildi.